Azim daraxtning qulashi 3-chi uksizlik. Abdulmuttalib quruqshagan lablarini xullashni istardi. Rosa o'tmish kunlarining xotiralariga berilgan edi. Safiya, labbay otajon, suv ber. Safiya zamzam suvidan keltirdi. Abdulmuttalib bir necha xoplam yutdi. Muhammadim qani? Hozir keladi otajon, qarayinchi. Yonimda o'tirsin. Usiz yashashning qizig'i ham qolmadi. Safiya Muhammadni chaqirish uchun chiqib ketdi. Kasal ko'rgani kelgan bir qo'shniga ro'baro bo'ldi. Ichkariga kirib xabar berdi. U odam kirdi. Qalaysan, yo Shaybatul Hamd? Ahvoling durustmi? Rahmat. Salomat bo'l. Tuzukman. Qanday sezibsan o'zingni? Mana, ko'rib turibsan. Daqiqa sayin o'lim yaqinlashmoqda. Unday dema, yo Abdulmuttalib. Nega? Sen hali ko'p yashaysan. Bizga bosh bo'lib turishing kerak. Sendan bo'lak Makka xalqining boshini biriktirib, bir bayroq ostida to'playdigan hech kim yo'q. Abdulmuttalib bu so'zlarga javob bermadi. Keyin o'tgan ketgandan gaplashib o'tirdilar. Bobojon, meni chorlabsiz. Boboning behol yuzida hazin bir kulimsirash paydo bo'ldi. Sensiz turolmay qoldim. O'g'lim, yonimga kel. Yotoqning yoniga o'tirdi. Abdulmuttalib qo'lini uzatdi. Nevarasining qo'llarini ushlab lablariga olib bordi. Qayta-qayta o'pib hidladi. Bu go'dak yonimda o'tirmasa yashagim kelmay qoldi. Otasi ham juda yoqimtoy yigit edi, dedi Abdulmuttalib va og'ir xursindi. Keyin qisqa xotiraga berildi. Ha, haqiqatan ham yoqimtoy edi. Boshqa bolalarimdan ham ortiq ko'rardim uni. Ammo bu mehrning oqibati yaxshi bo'lmadi. O'zing bilasan. Biroq bu nevaram Abdullohimni unuttirdi. O'zim ham bola bo'lib qoldim. Muhammadim bo'lmasa, aqldan ozishim hech gap emas edi. Dar haqiqat, Hoshim o'g'illari orasida bu bolaga o'xshashi ham, tengi ham yo'q. Abdulmuttalib e'tiroz bildirdi. Hoshim o'g'illari dema. Makkada tengi yo'q de. Hatto butun dunyoda, butun insonlar ichida tengi yo'q. Jigar go'shamning hayot bo'lsang hali ko'rasan. Mening bu nabiram juda buyuk bir inson bo'ladi. Mening nomim uning bobosi bo'lganim uchun unutilmaydi. Qalblarda mangu yashaydi. Birozdan so'ng qo'shni chiqib ketdi. Abdulmuttalib qizlarini chaqirdi. Hammasi kelib yoniga o'tirishdi. Ularga birma-bir tikildi. Umrim payoniga yetib qolganga o'xshaydi. Uzog'i bilan yana bir necha kun yashasam kerak. Hozir sizlarni huzurimga chorlaganimning boisi, men o'lgach qaysi biringiz qanday marsiyalar kuylashingiz, nimalar deb yig'lashingizni ko'zim tirikligida eshitmoqchiman. Safiya otasining gapini bo'ldi. Otajon, nega bunday deysiz? Siz hali ko'p yashaysiz. Xudo xohlasa, tuzalib ketasiz. Abdulmuttalibning majolsiz lablarida bir kulimsirash paydo bo'ldi. Qizim, endi taqdirga tan berishlaring kerak. Biz endi qaridik. Bir oyog'imiz yerda bo'lsa, ikkinchisi go'rda. Qolaversa, bundan keyin yashashning qizig'i ham yo'q. Faqat Abdulmuttalib so'zlarini davom ettira olmadi. Ko'zlari yoshlandi. Kasallik ovozini ham zaiflashtirgan edi.
Bu sefer iç içiden huruç kılıp çıkan hasret sözleri de namoyon bölgen boğzuge tıkılgen idi. Kızları Abdülmuttalip dek uluğ bir zatnin gözleri de yaş görüşge odatlanmagan idiler. Polat dek müstahkem iradesi bilen tanılgan idi u. Vakarını yıkatmagan, hiç kim rakiblik kılolmaydigan bir makamge erişgen, halkıya sıdkı dilden hizmet görsetgen idi. Hayratlanıp karab kaldılar. Abdülmuttalip nabirasinin başını siladı. Sonra devam etti. Ama bu gödeknin tengsiz bir insan bölecek. Günlerini körüş üçün yaşışge razı bölerdim. Sonra kızlarına ögerildi. Men ölgenden keyin okuydigan marsiyalaringizni öz kulağım bilen eşitsem deyman. Bu gapdan so'ng opa singillar bir-birlariga qarab qoldilar. Otalari talab qilayotgan ish hayotda ilgari hech ko'rilmagan bir ish edi. Ammo otalari shuni istardi. Dastlab Safiya boshladi. Yarim tunda yo'l o'rtasida turib bir o'lim xabarini jar solayotgan odamning ovozi ko'zlarimdan yosh oqizdi. Shu zamon ko'zlarimdan oqayotgan yoshlar inju donalari kabi yonoqlarimga dumalab tusha boshladi. Bu nola asli ojizlik va kuchsizlik nimaligini bilmagan, hammaga inkor etib bo'lmaydigan darajada faqat va faqat yaxshilik qilgan ulug' bir zot uchun har tomonga ezgulik ulashgan katta obro' e'tibor va sharafning merosxo'ri Shaybatul Xayr deb nom olgan Abdulmuttalib uchundir. Odam oxun, mard, diyonatli bir kishiki unga yetadigan olamda yo'q. Basavlat, keng yelkali, suyagi yirik, qavmi orasida hurmatga sazovor bir kishi. Uyi musofirlar uchun doimo ochiq, keng va yorug' uydir. Qahatchilik kezlari og'ir ahvolga tushganlar uchun barakali bir yomg'ir kabi edi. Benihoya jo'mard, saxiy qullar ham qul egalari ham unga muhtoj bo'lmay iloji yo'q. Agar shon sharaf tufayli kishi abadiy yashasa, bu kishi Abdulmuttalibdan boshqasi bo'lolmas edi. Ammo dunyoda hech kim abadiy yashamaydi. Abdulmuttalib Safiyaning aytuvini diqqat bilan tingladi. Shunday deb yig'laysanmi Safiya? Otajon, tilim bormaydi. Nega bizni muncha qiynaysiz? Yo'q, yo'q. Axir o'zing ham aytayapsan-ku, dunyo. Shundan keyin Barraga o'girildi. Sen nimalar deb deysan? Barra. Barra ko'zlaridan oqqan yoshlarni artdi. So'ngra marsiyasini boshladi. Ey ko'zlarim, asli nasli pokiza, tabiati xush, so'ralganda zihnalik qilmagan bir sharaf egasi uchun ko'p-ko'p injular sochib menga yordamchi bo'ling. U doimo uyida musofir uchun o'choq yoqilgan, musofirini ochiq chehra bilan kutib olgan, martabasi ulug' bir kishi, ya'ni Shaybatul Hamd Abdulmuttalibdir. U karam sohibi, izzat, sharaf, chin fazilat egasi. Yumshoq tabiat, musibatlar ko'payganda saxiyligi, ehsoni ortadigan zotdir. Qavmi orasida oy kabi charaqlagan bir fazilat sohibi bo'lganidan munoqashasiz tan olingan kishidir. Unga o'lim o'tgan yillar va taqdir abgor qilmagan holda soppa sog'lomligida kelib yopishdi
Barra marsiyasini tugatdi. Abdulmuttalib Otikaga o'girildi. Sen nimalar deysan qizim? Otika marsiyasini boshladi. Ko'zlarim yordamchi bo'ling menga. Sira-sira ziqnalik qilmangki, hamma uyquga tolgandan keyin to'yib-to'yib yig'layin. Keyin Ummu Hakim, Bayzo, Umayma va Arvo marsiyat aytdilar. Abdulmuttalib ularning marsiyalarini diqqat bilan tingladi. Ularga chin dildan samimiy minnatdorligini bildirdi. Kechqurun ovqatlanganlaridan keyin bolalarining hammasi Abdulmuttalibning qoshiga kelib o'tirdilar. Quruqshagan lablarini 1-2 qultum zamzam suvi bilan ho'llagandan keyin ularni faxrlansa arzigudek qilib voyaga yetkazganiga shukrona bildirdi. Dilidagilarni tiliga chiqardi. Eng katta tashvishim ko'zimning nuri, suyuklik nabiramni. Shunday der ekan Muhammadga qaradi. Kim boqadi? Qanday boqadi? Qani, gapiring. Kim uni o'z panohiga oladi? Eng katta o'g'li Xoris javob berdi. Har birimiz unga o'z farzandimizdek qaraymiz. Uyimizda yurganidan faqat xursand bo'lamiz, otajon. Abdulmuttalib bu so'zlardan mamnun bo'lgan edi. O'g'illaridan Zubayr, Abu Tolib va Abdullohning onalari bir bo'lib Bani Mahzum qabilasidan Fatima binti Ays edi. Abdulmuttalib Muhammadini mana shu ikki amakisiga topshirib ketishni maqsadga muvofiq deb bilardi. Boshqa bolalaridan ham unga nisbatan faqat yaxshilikni kutsa-da, bularni afzal ko'rishining boisi Abdulloh bilan onalarining bir ekanligi edi. Men hammangizdan xursandman. Ichingizdan qaysi biringizga buyursam ham uni o'z panohiga bajonidir olishlaringizga ham aminman. Faqat Abu Tolib bilan Zubayr Abdullohga tug'ishgan qardosh bo'lganlari uchun qur'a ularga tashlanishi kerak deb o'ylayman. Shundan keyin yonida jimgina turgan nabirasiga o'girildi. Sen qaysi amakingni tanlaysan, o'g'lim? Muhammad bu savolga javob bermadi. Darrov o'rnidan turdi va borib Abu Tolibning quchog'iga otildi. Bu orada tashlangan qur'a ham Abu Tolibga chiqib, masala uzil-kesil hal bo'ldi. Abu Tolib anchadan beri orzu qilib kelgan niyatiga yetgan kishidek juda xursand bo'ldi. Xayrlasharkan Abdulmuttalibning ruxsati bilan jiyanini yetaklab uyiga olib ketdi. Shu shart bilanki, har kuni bobosining oldiga kelib turadi. Fatima, tinchlikmi? Yo Abu Tolib, qara kimni olib keldim. Fatima uydan chiqdi. Xojasining yonida Muhammad turardi. Egildi, yonoqlaridan o'pdi. Xush kelding bolam, dedi. Xushvaqt bo'ling, yangajon. Fatima, endi Muhammad biz bilan turadi. Bizning o'g'limiz bo'ladi. Naqadar yaxshi xabar keltirdingiz-a? Yo Abu Tolib. Shundan keyin yana egildi, qayta quchoqlab o'pdi. Xonadonimizga xush kelding, o'g'lim. Endi men senga onalik qilaman. Sen men uchun o'z o'g'illarimdan ham sevimliroq, qadrliroq, azizroq bo'lasan, jigarim. Bu so'zlar samimiyat to'la bir qalbning ifodasi edi. Tom ma'noda sevgi, mehr, shafqat va marhamatga to'liq edi bu yurak. Muhammadni tug'ilgan kunidan boshlab yaxshi ko'rib qolgan edi Fatima. Uni ko'rgan, tanigan odam borki,
yoqtirib qolishi turgan gap edi. Hali shu yoshga kirib ota yuzini ko'rmagan, onadan barvaqt yetim qolgan. Ammo timsoli yo'q bir ko'rk, mukammal bir odob va tarbiya egasi bo'lgan bu go'dakka shu kunga qadar doim shafqat va marhamat nazari bilan boqqan. Bu shafqat va marhamat vaqt o'tishi bilan ta'rif etib bo'lmaydigan bir mehr muhabbatga aylangan. O'z onasi kabi sevib qolgan, o'z onasi kabi ko'ngli xush bo'lgan edi. Hoshim o'g'illari orasida yashnab ochilgan, so'lmaydigan bir gul edi u. Abu Tolib uyiga baraka va saodat kelgani haqida Fatima bilan ham fikr edi. O'sha kecha otasining kasali og'irlashganidan tilkapora bo'lgan yuragi ayni paytda boshiga saodat toji kiydirilgani to'g'risidagi ishonch ham to'liq edi. Yotog'iga kirganida ham ko'ngli dam otasida bo'lar, g'am chekar, dam suyukli jiyani haqida o'ylar, uning qoshiga kelib huzur halovat topar edi. Ko'p o'tmay Abdulmuttalib vafot etdi. Makkani motam chulg'ab oldi. Xalq tom ma'noda qattiq qayg'uga cho'mgan edi. Chunki Abdulmuttalib kuchga, zo'ravonlikka, qudratga emas, adolat, ezgulik va saxovatga tayanib ish ko'rardi. Butun hayoti davomida faqat jinoyatga va jinoyatchiga, faqat yomonga va yomonlikka qarshi kurashdi. Doimo olijanob kishilar, odob va fazilat sohiblari bo'lganlar sifatida eng oldinda turdi. Doimo ezilganlarning yordamchisi bo'ldi. Yetimlar, bevalar uni o'zlarining pushti panohlari deb bildilar. U faqat Hoshim o'g'illarining emas, balki butun Qurayshlarning ham boshlig'i hisoblanardi. Unga qarshi martaba talashib chiqqanlar ham zo'ravonlik qarshisida emas, balki qayerdan kelgan noma'lum bo'lgan qandaydir ma'naviy kuchlarning Abdulmuttalibga yordam berayotganini ko'rib, ortiq bahslashishga jur'at qilolmasdilar. Masalalar doimo Abdulmuttalibning foydasiga hal bo'lar. Bu esa borib uni Makkaning hokimi, Qurayshlarning boshlig'i bo'lishdek yuksak martabaga ko'targan edi. Hoshim o'g'illarining uyidan faryod ko'tarildi. Bu faryod 80 yil tippa-tik turgan tobora yashnab ildizlari xalqining ko'nglidan chuqur joy olgan azamat bir daraxtning qulaganini bildirardi. Bu azamat daraxt qanchadan qancha yo'lovchilarga o'zining soyasida orom bergan. Qanchadan qancha beva, bechora, yetim yesirlar ushbu daraxtning mevasi bilan oziqlanganlar. Yig'isi tezda Hoshim o'g'illarining xonadonidan oshib, Umayya, Mag'zun, Odi, Zuhra o'g'illari deb ataluvchi boshqa xonadonlarga ham ko'chdi. Qisqa vaqt ichida ulardan ham o'tib, yashin tezligida butun Makkaga tarqaldi. Abdulmuttalib o'ldi. Ikki jumladan iborat bu qisqa, ammo o'ta ma'shum xabar har kirgan quloqni qomatga keltirdi. Har eshitgan ko'ngilni larzaga soldi. Keksa ham yig'ladi, yosh ham. Xotin ham yig'ladi, erkak ham. Makka shahrini g'am anduh bulutlari qoplab oldi. Abdulmuttalibning jasadi sidr daraxtining yaproqlari bilan yuvildi. Bu unga bo'lgan hurmat tuyg'usining bir ifodasi edi.
Shu kunga qadar Makkada hech bir shaxsning janozasi uchun bunday ish qilinmagan edi. Shahar ichida ochiq bo'lgan bironta ham tijorat joyi yo'q edi. Hammasi yopildi. Bundan keyin do'konlar, bozorlar bir necha kungacha yopiqligicha qoldi. Eng nafis Yaman matolari bilan o'ralgan jasad tobuti bilan birgalikda ko'tarildi. Qo'lma-qo'l olinib, uydan olib chiqib ketildi. Ortidan son-sanoqsiz odamlar ergashib, Hojun qabristoni. Yig'lab ketayotgan odamlar orasida yuragi o'rtangan bir gul yuzli go'dak ham bor edi. Ko'zlaridan g'am-andoh ichida nurli yoshlar tomchilayotgan bu bola uning uchun yig'lashga hammadan ko'ra munosibroq edi. Chunki uning eng ko'p sevgan kishisi mana shu bobosi edi. Bu shunday bir qariya ediki, nabirasining olamlarga rahmat bo'lgani haqida xushxabar kelgan kunlarni ko'rmadi, ammo uning ana shunday oliy maqomga loyiq bo'lishiga ishondi. Sevilishi ibodat hisoblangan bu zotning go'daklik chog'idayoq kashf etib telbalarcha yaxshi ko'rdi. Butun insoniyatga dunyo va oxirat saodatining rahbari bo'lajak payg'ambarimizga ota-onasiz qolishning alamini unuttirdi. Yolg'izlik, yetimlikning hasratlarini tindirdi. Buyuk Alloh unga mana shunday muqaddas vazifani bergan edi. Ummu Ayman hammani dog'u hasratda tashlab ketayotgan xo'jayinining ortidan yoshli ko'zlari bilan tikilib qolarkan, ko'pchilikning orasida yana bir juft yoshli ko'zni ko'rdi. Bu 2 yil oldin Abvoda onasining janozasidan qon yig'lab olib kelgan, bag'riga bosib ilk bor tasalli bergani Muhammad dedi. Qani o'g'lim, men usiz ovqat yemayman, deya ochlikdan qiynalsa ham Muhammad kelmaguncha ovqatini yemaydigan qariyaning ortidan Ummu Ayman ham xo'ngrab-xo'ngrab yig'lardi. U bir yetimga bo'lgan bu mehr shafqati va marhamati bois dunyoda 100 yillar davomida unutilmas bir sharafni qoldirib ketgan edi. Dunyoning hech bir burchagida tengi yo'q. Muborak bir suvni qayta kashf etib chidab bo'lmas jaziramada qorilayotgan xalqqa hadya etishi ham uning martabasini yanada oshirgan edi. Bir paytlar tuyada amakisi Muttalibning orqasiga mingashib Yasribdan kelgan kichkina bir bola va bu kim deb so'raganlarga hazil aralash Abdi qulimdir javobi berilgani uchun Muttalibning quli laqabini olgan. Asli ismi Shayba bo'lgan mana shu qariya endilikda ham shaharlarining yelkasida dunyoni tark etayotgan edi. Garchi xalq bergan bu ismning ma'nosi Muttalibning quli degan bo'lsa-da, xuddi Makkaning va Qurayshning homiyi kabi yangrardi. Ehtimol uning asl ismi unutilmasin deganlar quruq Shayba deyishni munosib ko'rmay, Shaybatul Xayr, Shaybatul Hamd degan bo'lsalar ajab emas. So'nggi vazifasini ado etish orzusi bilan ortidan borganlar uning buyuk bobosi Qusay ko'milgan joyga Hojun qabristoniga eltdilar. Motam so'zlari yig'i-sig'i ostida uni
shu yerga dafn etdilar. Dunyoda sevilishi ibodat hisoblangan bashariyatning huzur, halovat va saodat rahbari bo'lgan payg'ambarlar sarvarini cheksiz bir muhabbat bilan yaxshi ko'rgan, unga beqiyos mehr, shafqat va marhamat bilan quchog'ini ochgan bu keksa oxiratda qanday sharafga muyassar bo'lajak, qanday kutib olinajak? Sarvari olamning da'volariga chek qo'yish uchun bor kuch qudratini ishga solgan Abu Jahl, Abu Lahablar kabi u ham jahannamga boradimi? Yoki Habibi adibiga qilgan beminnat xizmati, ko'rsatgan mehr shafqati uchun har narsaga qodir Allohning rahmatiga sazovor bo'ladimi? Shu satrlarni yozar ekanmiz. Bu qariyaga salomu salovatlarimizni yo'llaymiz. Alloh cheksiz marhamat, bitmas tuganmas mehr shafqat sohibidir.